maydonidagi odamlarning holatlari. Sur cholindi, insonlar qabrlaridan tirilib chiqib kelishni boshladi. Demak, odamlar yalang'och holatda, xatna qilinmagan holda tirilib Parvardigorning huzurida qoyim bo'ladi. Bu kunda mo'min bilan kofirning holati hargiz bir xil. Mo'minlar soya salqinda turadi. Yo Rahmonning arshini soyasida turadi, yoki o'zini qilgan solih amallarining soyasida turadi. Qiyomatni bir kuni 50 milga teng bo'ladi. Endi quyosh 1 mil balandlikka tushib o'tgan. Badanidan ter chiqadi. Kim to'pig'igacha terga botib turadi. Kim tizzasigacha, kim beligacha, kim bo'g'zigacha, kim botib turadi terisiga. 50 mil. Mo'minlarga 50 mil peshin bilan asr o'rtasidagi vaqtcha. Demak, bu kunda mo'min bilan kofirning holati hargiz bir xil bo'lmaydi. Kofirlar yuzlari bilan yurib boradi. Yuztuban hollarida jahannam tomonga sudraladigan kimsalar, ana o'shalar eng ahvoli yomon va butunlay yo'ldan ozgan kimsalardir. Boshqa bir kofir toifalar bor. Ular butun xaloyiqning oldida sharmanda bo'ladi. Birodarlar, bu sharmanda bo'lmoqlik, onasini oldida sharmanda bo'ladi, otasini oldida sharmanda bo'ladi, do'stlarning oldida sharmanda bo'ladi, maloikalar oldida sharmanda bo'ladi. Eng yomon sharmandalik Alloh azza va jallaning huzurida sharmanda bo'ladi. U kunda odamlarning a'zolari o'zini foydasiga yoki zarariga guvoh beradi. Mo'minning a'zolari o'zini foydasiga guvohlik beradi. Kofirning a'zolari jasadidagi o'zini zarariga guvohlik beradi. Bir kun qaytib boramiz o'sha. U kunda insonlar nadomatdan yig'laydi. 50 ming yil. Bir toifa kishilar jannatga ketishlikka tayyorlanib turibdi, shod xurram, ikkinchisi jahannamga ketishlikka tayyorlanib turibdi. Xavotirda, afsus nadomatda. Yo undan bo'lamiz, yo bundan bo'lamiz, Alloh saqlasin. Parvardigorlaridan qo'rqqan zotlar esa to'p-to'p holda jannatga haydaladilar. O'zi ketmaydimi? Yo'q, haydaladi. Yur deydi. Falonchi bor edi, yo'q, yur deydi. To qachon ular darvozalar ochilgan holdagi jannatga yetib kelganlarida sizlarga tinchlik, omonlik bo'lsin. Xush keldingiz. Bas unga mangu qolguvchi bo'lgan holingizda kiringiz deganlarida ular behod shodlar. Alloh ana shu shodlanadigan bandalardan qilgan bo'lsin.